Hamiga assalomu alaykum do'stlar. Demak, bugungi videomizda sizlar bilan qanday qilib Windows flashga yasashni ko'rsataman. Demak, mana bu yerdan hozir ko'rsatib beraman aniqrog'i. Bizda oldin boshqacha usullar bor. Mana shu ekraningizning burchagida silka qoldirib ketaman. U videoda sizga qanday qilib, masalan, flashkaga bitta obraz yozishni o'rgatganman. Hozirgi usulimda esa siz bir varakayga 3-ta 4-ta xohlagancha Windowsingizni bitta flashkada saqlashingiz mumkin bo'ladi. Bu narsa qachon sizga udobniy bo'ladi? Ya'ni xotirasi katta flashka bo'ladigan bo'lsa, masalan, menda mana 64lik flashka va buni ichida juda o'nlab 15ta mana obraz turibdi. Ben bilan xohlaganimni tanlab ishlatishim mumkin bo'ladi. Sizga ham mana shu narsani tavsiya beraman. Demak, bizga hozir bitta flashka kerak bo'ladi. Mana bu yerga men boshqa flashka tiqdim. Mana Windows flashka deb nomlab qo'ydim. Mana 32lik flashka va biz bunga bitta dasturcha bilan, ya'ni u dasturning nomi Ventoy deb nomlanadi. Ventoy dasturimni siz internetdan xohlasangiz, yuklab olsangiz bo'ladi. Google yoki Yandex'ga Ventoy deb yozsangiz, o'zi bemalol saytini chiqarib beradi. Yoki agar qidirib yotishni xohlamasangiz, shunchaki Telegram kanalimga o'tib yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Mana shu yerga men albatta videoni tashlaganimdan so'ng tagiga tashlab qo'yaman. Dasturni, demak, hozir o'sha dasturni topamiz. Va biz mana Ventoy dasturiga kirganimizdan so'ng bu yerda gruppa bo'lib qoldi. Hozir gruppadan chiqarib tashlay. Va mana shunday ko'rinishda bo'lgandan so'ng biz Ventoy 2 disk, mana shunga kiramiz. Ventoy 2 diskga kirganimizdan so'ng bu yerda flashkani tanlashimiz kerak bo'ladi. Hozir masalan 64lik flashkamda bu yerda mana Ventoy in device degan narsa, ya'ni device'imizda Ventoy o'rnatilgan deyapti. Ya'ni 79-chi versiyasi o'rnatilgan deyapti. Hozir boshqa flashkani tanlaydigan bo'lsam, mana generic storage device. Mana bunda chiqarmayapti. Mana demak o'rnatilmagan deyapti. Biz agar o'rnatmoqchi bo'lsak, installni bosamiz yoki eski flashkamizdagi o'sha prashivkasini yangilamoqchi bo'lsak, mana bu yerdan update'ni bosamiz. Mana shu narsani adashtirib yubormasligimiz kerak. Demak, biz 32lik flashkamizni tayyorlaymiz. Bu yerdan install tugmasini bosishimiz kerak va bosamiz. Va bu yerda da tugmasini bosishimiz kerak. Bu ikkita narsa chiqarayotgani, ya'ni bu yerdan ma'lumotlaring o'chib ketadi flashkada deyapti va biz dani bosamiz, hech qanday ma'lumot yo'q bo'lishiga e'tibor beramiz. Jarayon juda ham tez bo'ladi va okayni bosganimizdan so'ng flashkamiz mana Windows yozish uchun tayyor. Ana endi My Computer'ga kirganimizdan so'ng flashkamiz mana o'zgarib qoladi. Ya'ni Ventoy deb nom oladi. Bu yerda hozir ikkinchi razdelni ko'rsatmayapti nimagadir. Aslida esa mana bunday bo'lib qoladi. Mana Kingston bitta o'zini nimasi bo'lib qoladi. Nomi chiqadi mana xuddi mana 32lik. Keyin yoniga mana bunday kichkina 30 nechi megabaytlik qismchaga bo'linib qoladi. Bo'lingani bu ichida prashivkasi bor. Mana shu dastur orqali ishlaydi bu. Buni ichidagi narsani udalit qilmaslik kerak. Demak, mana shu hozir ko'rib turganingizda hech nima o'zgarmaganday tuyuladi, lekin siz xohlagandek mana Windows'larni shunchaki tashlab qo'yishingiz mumkin. Hozir masalan sizga ko'rsataman. Mana masalan bu yerda mana Windows 7 kerak bo'ladigan bo'lsa, Windows 7 ni shunchaki biz tashlash orqali mana flashkaga shunchaki ko'chirish orqali biz obraz yozamiz. Obraz o'zi mana shunda yozsak osonroq. Lekin mana shu Ventoysiz bu narsani biz amalga oshira olmaymiz. Agar Ventoyni o'rnatmasdan biz shunchaki tashlasak, Windowsimizni, ya'ni Windows qilayotgan jarayonimizda flashkani tiqsak, flashkani topmaydi. Demak, videoni sizga oddiyroq tilda tushuntira oldim degan umiddaman. Albatta kanalimizga obuna bo'lib, video yoqqan bo'lsa like bosishingiz mumkin. Sizlar bilan Mening Kompyuterim kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.